Bugün shahrimizdagi masjidlarning birini oldidan o'tib ketayotgandim. Masjid oldidagi katta yo'lning bo'yiga qo'yilgan ehson qutisiga ko'zim tushib qoldi. Qutining pul soladigan tarkishidan 2 dona 5 minglik pulni qirg'og'i shundaygina ko'rinib qolgandi. Atrofda qo'riqchi yo'q, bolajonlar esa bir-birlari bilan quvlashmachoq o'ynab yurishardi. Taajjub, shunday oldilarida nazoratsiz joyda naqd 10 ming so'm turibdi. Nega olishmadi? Yoki ko'rishmadimikan? Shu xayol bilan bozorga bordim. Bir soatdan ortiqroq bozordagi ishim bilan bo'lib, ortga qaytdim. Quti turgan joyga bordim va mashinadan tushib, qutiga yaqinlashdim. Atrofdagi bolalar esa parvoy falak, e'tibor ham qilishmadi. Bolalarning e'tiborini tortish uchun baland ovozda "Bolajonlar, qandaysizlar?" deb so'rashganday bo'ldi. Bolalar chug'urlashib javob berishdi-da, o'yinda davom etishdi. Sabrim chidamadi. "Ey bolajonlar, qani oldimga kelinglar-chi, gapim bor." 4ta bola yugurib oldimga kelishdi. Tanishdik. 3-4 sinflarda o'qishar ekan. "Xo'sh, qani kim menga shu quti tirqishidagi pulni olib bera oladi?" Bolalar bir-birlariga ajablanib qarashar va menga esa achinganday qarab jim bo'lib qolishdi. "Kim olib bersa yarmini beraman." Birdaniga qovoqlari solingan bolalarning orasidan dadilrog'i bir qadam menga yaqinlashib, "Opa-dada, bu pulga tegib bo'lmaydi. Bu pullar masjidniki. Kim o'g'irlasa ko'zi ko'r bo'lib qoladi va qo'llari qaltiroq bo'ladi. Kimsizlarga shunday dedi. Uydagilar va masjiddagi namozxon opa-dadalar aytishgan. Barakalloh bolalar. Kattalarni aytganlarga quloq solganlaring uchun hov anavi marojnaxonadan sizlarga marojna olib beraymi? O'sha marojnaning pulini beravering." "Gap yo'q" dedim-da 5 ming berdim. Bola 5 ming so'mni oldi-da shoshilib masjid qutisiga tirqishidan tashlab yubordi. "Hoy bola, bu marojnaga edi-ku." "Opa-dada, qarang, masjidimiz hali ham bitgani yo'q. Marojna kerak emas." Bolajonlar bu qilgan ishlaridan xursand bo'lishib, yugurganlaricha mendan uzoqlashdi. "Ha, bu mahallaga qiz bergan va bu mahalladan qiz olgan xonadon baraka topsin. Harom va halolni ajratadigan qilib tarbiya berganlardan Alloh rozi bo'lsin. Allohumma amin." Sher Murod Toy.